Bor, obunachilar. Kechirasiz, men choy ichayotgan edim. Xo'sh. Agar videoni oxirigacha ko'rmoqchi bo'lsangiz, kommentariyada 5 sonini qoldiring. Biz esa videoni boshladik. Xo'sh. Meni narsalarim juda ko'p. Lekin bu bir stak emas-da. Xo'sh, obunachilar, meni kanalimga obuna bo'ling va biz yangi videoni boshladik. Biza hozir narsalarni taxlab olaylik. Ну, конечно, bro. Bunaqa narsalar bilan butun Minecraftni yo'q qilib yuborsa bo'ladi. Kim Minecraftni tushunsa, kommentariyada bu qanday qilish ekanligini yozib qoldiring. Bu cheksiz. Cheksiz emas u, lekin ajoyib yuqori darajada tez kovlaydi, buzadi. Universalmidi, xullas. Asha sehr borda menda. Xullas bu kirkam men uchun juda aziz deyaolmayman, lekin hamma qaranglar. Bo'ldi, men boshqa cho'kmayman, menga mana shu yetadi. Xo'sh, obunachilar, kanalimga obuna bo'ling va ben. Xo'sh, men nima qilmoqchiman? Aytsam ishonasizmi? Men videoni shu joyda tugataman. Xayr, albatta sog' bo'ling.